Har safar ertadan ozaman deb o'zingizga dietalar tuzasiz, sport zallariga yozilasiz, lekin uzog'i bilan bir hafta qilib, keyin tashlab qo'yasiz. Man 10 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli shifokor diyetolog Barno Sulaymanova hozirgi kungacha 34 mingdan ortiq insonlarni 5 kilogrammdan 70 kilogrammgacha ozishligiga sababchi bo'lib kelyapman. Agar sizda ham ortiqcha vazn va semizlik bilan bog'liq muammo, kasalliklar bor bo'lsa, aynan sizni yaqinda boshlanadigan 3 kunlik "Oson ozib, qayta semirmaslik sirlari" deb nomlangan bepul onlayn master klassimga taklif qilaman. Master klassda siz birinchi navbatda nima sababdan semirib ketayotganingizni aniqlashni va gormonlaringizni to'g'irlash orqali chiroyli qomatga erishishni va mazali, to'yimli, yog'liqqina ovqatlanib turib, qorindagi yog'lardan 10 baravarga tez qutulishni hamma sirlarini o'rganasiz. Eslatib o'taman, master klass mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastdagi tugmani bosib, ro'yxatdan o'ting.